Qaranglar, hurmatli mijozlar, aptekachi degani aptekada o'tirib, kassada o'tirib pul sanaydi degani emas. Sizlar o'tirib tushunmanglar. Hurmatli mijozlar, sizlardan iltimos, imkon qadar harakat qilinglar bizga yordam berishga. Mijoz keladi, dorini so'raydi, tushuntirib bering, tushuntirib beramiz. Doktorga yozdirib keladi, yozdirib kelib yana mendan so'raydi, mayli qiziqsin dorilarga. Lekin degan joyi bor-da, dorini olib berasiz, olib bergandan keyin ichidagi instruksiyasini o'qib bering deydi. Xo'p deyman. Achkim qolib ketibdi, ili o'qish yoqmayapti deydi. Xo'p deymiz. Aytadi, ana shuni deydi, o'qib bering deydi. Qayerni o'qib beray desang, hamma joyini o'qib bering deydi. Endi tasavvur qiling. Buncha narsani men qanday o'qib beraman? Tushuntirib bering deydi. Shuncha narsani qayerni o'qib berishga men hayratlanaman. Mana shuni o'qib bering deydi, tushuntirib bering deydi. Sizlardan iltimos, azor bermanglar bizlarni. Bizlarni ham ichki ishlarimiz bor, intizomlarimiz bor, bularga ishimiz bor. Turib ko'rsanamaymiz biz. Hurmatli mijozlar, rahmat e'tibor uchun.